Assalomu alaykum, Evos restoraniga xush kelibsiz. Oyi, kassadagi qiz, xudo xolasa sizga aniq yoqadi. Tarbiyali, farosatli bo'lsa, ertaga sovchilikka boraman. Bo'ldi, bitta ko'rib chiqing. Ay, Buxoro, kassaga qarab turing. Voy, buni qanaqa qilib ishlatadi? Keling xola. Va alaykum assalom. Hozir bizda aksiya ketyapti. Lavash time combo. Ichida mini lavash tovuqli, kartoshka fri, sous, 0,3 Pepsi. Atiga 35 mingga. Yeysizmi? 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 Men hozir kelaman. Qalay ona? He, topgan qizing qursin xatmi? Mendan 2 yoshgina kichkina-ku, qaqqaramassan. Qursin, qursin seni. Oyi, vohma qilmang. Ya, oy, vohma qilaveradi o'zi. Men hozir o'zim kirib ish pishitib chiqaman. Qoch. Sadoqat, bir minut qarab turing, iltimos. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. E, tinchlikmi? Ha, homilador edim. Yaqinda tug'aman o'shaning uchun. Yo'q. E. Ha, bunisi qiz kutmoqmiz. Birinchisi o'g'il. Ah, nima yeysiz, nima zakaz qilasiz? Men hozir kelaman. Qalay ada? Ey, iflos! O'g'ling ishga ketdim nima ish qilib yurganini bilasanmi? Ha? Yo'q, nima qilib kerak ekan? Yurante aytaman. Osh bo'lsa, yana kelib turing. Voy, tillaringizga shakar. O'zim kelin qilaman shekilli sizni. Rahmat. Allo? Jonim, oyimga nima deding? Yaxshi kuzatib yubordim. O'zim kelin qilaman dedilar. Basharing qursin, uyatsiz! Unaqaga o'xshamayapti-yu.